Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun Namangan moshina bozoriga yetib keldik. Bugungi sanamiz 22-sentyabr hafta kuniga yakshanba. O'rtoqlar, Damas so'ragan obunachilarimiz juda ham ko'pida, sizlar uchun hozir Damas narxlarini Damas 2larimiz olamiz. Ko'proq o'rtoqlar o'sha Damas 2dan 15dan 19 20gacha so'raganlar juda ham ko'p bo'ldi kommentariyada. Sizlar uchun bugun o'sha sizlar so'ragan Damaslarni video qilib, chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilaman. Do'stlar, video yoqsa like bosib, kanalga mehmonlar obuna qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Sizlarda ham mobodo shunga o'xshash sotiladigan mashinalar bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishinglar mumkin. Onlayn reklama qilib beramiz o'rtoqlar, juda ko'pchilik bozorga ham olib kelmasdan Oybekjon shu kanalingizga qo'yib bering deyapti. Juda ko'pchilik kini qo'yib sotib ishlarni bitirib beryapti. Bemalol sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. Shu mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilaverasiz. I Telegram kanal ham ochib qo'yganmiz do'stlar. Unga ham o'tib obuna qilib qo'ysangiz, mana shu bozorga chiqmagan yoki mana shu bozorda bugungi kunda sotilgan mashinalarni video qilib qo'yyapmiz. Kirib bemalol narx-navolar bilan batafsil tanishib chiqishinglar mumkin. Do'stlar, juda ko'p obunachilarimiz shu Damas vanlardan ham ko'rsating shu koreyskilardan deganlar bor edi. Mana sizlar uchun birinchi bo'lib shu koreyski Damas vanimizdan boshladik o'rtoqlar. Mana ko'ringlarchi, 2014 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozir to'liq ma'lumotlarni olamiz. Xo'p, probek qancha yuribdi? Xo'p, 225 ming probek. Kraska 10% 15% atrofida. Propan o'rtoqlar, zavodskoy propanda ekan mashinamiz. Mana bitta ko'ringlar. Yuk tashiyman degan akalarimizga juda ham zo'r mashina. Maza qilib minadigan joyda do'stlar, mana balon kalpaklari, mana salonlarni ham ko'rishinglar mumkin. Konditsionerlarigacha ishlaydi deyishyapti. Mana radiolarimiz ham ishlab turibdi o'rtoqlar. Hop, chexollarni ham ko'ringlar mana. Yeloling, ko'rik, hamma yo'q. Injektor, motor, konditsionerlar ham 100% ishlayapti deyishdi mana. Orqa haligilarni ham ko'rishinglar mumkin mana. Taglari ham yaxshi. Mobodo kira qilaman deganlar bo'lsa ham, sidinalar qo'yib hujjatini qilib, sekin haligingi qo'rsagan bo'laveradi o'rtoqlar mana. Pollari ham yaxshi holatda turibdi o'rtoqlar mana, qaranglar. Choklarimiz samoyog'i joyida. Xo'p, aka narxini qancha? 6,5 ming dedingizmi? 6,5 ming o'zimiz kelishtirib beramiz. Kamaytirib beramiz, a? Ha, propan betan. Ha, metani ham bor. Metani ham bor. Propan betan. Ha, o'rtoqlar, ham metan, ham propan degan o'rtoqlar, mana qaranglar, qulaylikda. Vobshe zo'r ekan lekin. Xo'p, 6,5 ming kamaytirib beramiz. Ha, o'zimiz kelishtirib. Faqat naqdmi? Faqat naqdgami? Ha, naqdga, nasiyaga yo'q. Nasiyaga yo'q. Qancha atrofida qo'lga tegib qoladi aka bu? 6 atrofida kelishtirib beramiz. Xo'p, bahosi bo'ldimi buni? 58 qilishdi. 5800 naq bo'ldi. Bermadingiz. Demakcha qo'shganga beraveramiz. Mujilga yaqin ekan-a? Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Yo'q, mujil nomida yo'q, o'zimizning nomida. General familiya bo'ladimi? Bo'lmasa bo'ladi. Bo'ladi. O'rtoqlar, mana hujjatlar ham muammo kamchilik yo'q. Telefon nomerlar shumi? Yozib qo'yganingiz. Bo'lsa mana ma'qul kelsa, mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar o'rtoqlar mana. Qiziqqanlar bo'lsa mana shu nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Bitta Oybekus kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, sizlarga mana chiroyli narxlarda qilib berishadi mana. Van so'ragan obunachilarimiz diqqatiga. O'rtoqlar, Namangan moshina bozorida sizlar uchun Damas birimizni mana saqlangan variantidan topib qo'ydim o'rtoqlar. Damas qaranglar. 99 yilda ishlab chiqarilgan ekan. Endigina qancha kilometr yurdi deyishdi. Hozir mana tabloda ham bitta ko'rsatib qo'yay o'rtoqlar. Mana yurgani 38. Ko'rayotgan bo'lsanglar. 3800 kilometr. 3800 o'rtoqlar, mana turgan ekan faqat mashinamiz. Lekin yili eski bo'lganligi o'zi yangi holatda turibdi mana. Qaranglar, motorlarda. Hattoki mana metkalarimiz ham hamma yog'i joy-joyida turibdi. Mashinani qaranglar, anchagina turgan. Mana sidinalari, mana dokumentlarigacha turibdi mana, qaranglar. Shu spravkalarigacha. Gap bo'lishi mumkin emas o'rtoqlar, mana qaranglar mana. Qiziqqanlar bormi? Damas 1 da ishqbozlari bo'lsa, mana yangisidan bo'lsa, maza qilib olib minaman degan obunachilarimizga mana topib qo'ydim sizlar uchun maxsus o'rtoqlar mana. Ko'ringlar,
Bunu o'rtoqlar olsanglar maza qilib minasizlar. Yili yangi eski bo'lgani bilan lekin o'zi yangi o'rtoqlar. 3800 km yo'l yurgan, qaranglar. Aka narxi nech pul endi buni? Gazga ruxsati bor dedingiz-a? Gazga ruxsati bor. Ha, o'rtoqlar gazga ruxsati bor, lekin gaz qo'yilmagan. Mabodo olib bemalol gaz o'rnatib minsanglar bo'lavorar ekan. Xo'p, nech pul narx aka? Narx 6800 kelishamiz. 6800 dollar kelishtirib beriladi. Faqat naqdmi? Ha, naqd. Variant yo'q. Yo'q. Qancha atrofda qo'l ketadi aka bu? 6 atrofda yutib qoladimi narx puli borga? 6 dan tepada. 6 bilan 6.5 orasida kelishtirib beramiz-a. O'rtoqlar mana 6 bilan 6.5 orasida kelishtirib beraman deyshyapti. Lekin o'rtoqlar 3800 km yo'l yurgan Damas bir. Qaranglar. Qoyilmisizlar? Aka telefon nomer deyding, bering. 33lik. 500 00 20. Do'stlar, mana shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, chiroyli narxlarda qilib beramiz aka. Bo'ldi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, aloqaga chiqinglar mana. O'rtoqlar, mana 2017 Damas so'ragan obunachilarimizga 232 000 yo'l yurgan Petnosi bor ekan, xolos o'rtoqlar. Qolgan kraskasini tekshirib olasizlar. Motor korobka mo'stlari yaxshimi? Mo'sta 90 dan keyin chiqardi. Mo'sta 90 dan keyin salpal ovozi bor, ha? O'rtoqlar, mana mashinamizning umumiy ko'rinishi, hozir holatlarini ham qisqacha tanishib o'tamiz. Bitta mana shu yerda ham o'rtoqlar, mana shu yerda ozgina rehtovkasi bor ekan, mana shu yerda ko'zim tushdi. Salonlarni ham shunga bo'lganmi? Yo'q ekan. Xo'p, mana o'rtoqlar, salonlarni Delorean ko'rik choklarimiz. E'tibor berasizlar, Delorean mana salon oldilari, i tepada mana patologlarimiz ham chiroyli qilib, chexollarimizni holatini ko'rdinglar. Xo'p, tonirovkalari bo'lgan do'stlar. I mana gaz balonlarimiz bor, metan ortadan mana umumiy ko'rinishi. Orqa faralarimiz ham ozgina sarg'ayib qoldi-da. Stop chiroqlarimiz. Mana bu tomondan umumiy ko'rinishlari. Xo'p, kraskalari menimcha bu tomonda. Mana shu tomda ham shohpaxta ekan shikla yengil-a. Shoq ozgina shilib qo'ygan joyi bor ekan. Bo'ldi. Qolgan joyi yaxshi. O, tomchi. Mana Amaga to'p degan shikla. Ha, to'p. Xo'p. Bo'ldi. Mashinada boshqa hech kamchilik yo'q-a? Yo'q. Nech pul deyapsiz? Ash 6.5 aytamiz. Obunachilar telefon qiladi. Kometr beriladi. O'rtoqlar 6500 bozorga narxi aytib turibdi ekan. Kaba bor. Xo'p, variantini so'radim. So'rasam, yo'q aka, variant yo'q, faqat naqqa deb ma'lumot berishyapti. Xo'p. Bozor qancha? 5800 ko'rdi. 5800. Berishmadi. Bermadi. Ha. Xo'p, 5800 baho qilishdi, berishmayapti o'rtoqlar. Qo'shganga beramiz, a? Yengil mashinasi borgan, bartirgan. Ha, yengil mashinasi borga bartiran qilib beraveramiz. Dev ularga. Yengil Chevrolet ketaveradi. Agar qimmatroq bo'lsa, ustidan ham berib qo'yaramiz. Bo'ldi o'rtoqlar. Mana dev ularga barteri ham bor ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon nomer mashimi? Yozib qo'yilgan. 99976 1649. Mana shu nomerlarga o'rtoqlar bemalol mana murojaat qilaverasiz. Albatta, Oybek kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Endi qolgan kamchilasini kelib, ustangiz bilan tekshirib, mana tepasida turib, mana baraka qilib olaverasizlar. Do'stlar, 18 so'raganlarga 90 ming yo'l yurgan toza. Hop, qaytada petosi bor dedingiz? Mana shu oldi eshikda petnosi bor deyishyapti. Mana shu qaytadadir. Hozir men ko'zim o'tmadi. Xo'p, mana ma'lumotlari do'stlar, 2018 90 ming yo'l yurgan toza, shu bitta petnosi bor. Aka, motor korobka mo's 15. Ayb kamchiligi yo'qmi? Garantiya. Xo'p, aybi kamchiligi yo'q deyshyapti o'rtoqlar. Balonlari mana ko'rishingiz mumkin. Mana salon holatlarini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Lelolin, ko'rik, chexol, hamma yog'larimiz bor. Juda ham chiroyli mana chexollar taqib qo'yishgan ekan. Tandirovkalar bo'lgan, shunga yo'q. Shunga yo'q. Gazimiz, metanimiz bor, 65 talik temir, ha? Xo'p, ortida. Xo'p, bu yoqlarda petno rektovkalar yo'q, ha? Bitta o'sha oldi eshikda petnosi bor deyshyapti, qolgan joylari yo'q. Bemalol tekshirib olish bo'ladi, aka. Nech pul narx aytyapsiz endi bunga? 6600 km beriladi. Bozori bo'ldimi aka buni? Yo'q, hali bo'lmadi. Hali bo'lmadi. Qancha bir? 6 atrofida naqd puli borga bitib qoladimi? 6 atrofida ekan-da, acha o'tganga qo'shib bersa beriladi. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Faqat naqdmi? 5 kun, 10 kun beriladi. Endi 10-15 kun yetmay qolganiga
yo'l qo'yib beriladi. Xo'p, bo'ldi. 15 ga yetmay qolganiga o'tib ham beraman deyshapti. Xo'p, lekin faqat naqd puli borlar, aloqa chiqasizlar. Variantga yo'q. Telefon nomeri mana shu. Mana shu nomerlarga bo'lsa bemalol aloqaga chiqa olasizlar, ma'qul kelsa. 2015 so'ragan obunachilarimizga juda ham ko'p kommentariyalar so'rashayotgan bo'lsa, mana sizlar uchun 2015 171 000 yo'l yurgan toza petnor ehtiyotkalar ham yo'q, aka? Ha, bo'ldi. Mana shu pastda mana o'rtoqlar ko'rayotgan bo'lsa, bu unchalik alig emas o'rtoqlar, lekin qolgan joyi top toza. Xohlagan ustingiz bilan kelib o'rtoqlar endi tekshirib olasizlar yo'g'ini. Men qisqacha mana ma'lumotlarni aytib ko'rsatib o'tib ketaveraman. Leloling ko'rak divonchi xollarimiz nargi bilan pastda bir xil ekan do'stlar mana. Xo'p, yurgani mana 171 000 yo'l ko'rsatyapti mashinamizda. Tonirovkalar bo'lgan, shunga yo'q, yumshoq balon gazimiz bor. Pollarni ham bir qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Pollari ham o'rtoqlar yaxshi. Mana choklarimiz joyida. Xo'p, buni endi narxini bilaylikchi. Juda ko'pchilik qiziqib turibdi, ish qovozi bor. Aka, necha pul buni narxi? 6200 so'rayman degan bor. 6200 kelishtirib beramiz. O, oltidan tushamiz-a? Ha, tushamiz. Qancha bir? 5.5 atrofidan naqd puli bor, telefon qilsinmi? 5.5 bilan 6 orasida bitadi. Faqat naqdmi? Faqat naqdmi? Ha, faqat naqd puli borlar, do'stlar, aloqa chiqasa. Xo'p, yetmay qolsa bir 15 kunga boraylarchi. Bor, mabodo mol qo'yimni sotib beraman deganlar bo'lishi mumkin-ku. Bo'lsa bo'ldi. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasa ma'qul kelsa mana. Sotilib ketib qolmasa, hozir juda ko'pchilik ish qo'yib turibdi. 2015 toza 171 000 yo'l yuribdi. Gap yo'q. 19 so'raganlarga o'rtoqlar 96 000 yo'l yurgan toza aka. Petnur rehtovka. Yo'q, bemalol xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi aka. Do'stlar, mana ko'ringlarchi, petnur rehtovkalari ham yo'q ekan. Top toza deyshapti o'rtoqlar mana. 2019 so'raganlar. Chexol, polik, ko'rik, hamma yo'q bo'lgan mana. Yurgani 96 000 yo'l ko'rsatyapti do'stlar mana. 50 dollarlik kalonkalar bor. Ehe, qani buni ba'zan ko'rsatmasam bo'lmaydi o'rtoqlar mana. Pioner, tepada barlarimiz, patologlarni ham ko'ringlar, polni ham tushib kelar bo'lgan. Mana chexolni ham zo'ridan taqib qo'yishgan ekan. Malibu signallar bor. Malibu signallargacha qo'yib qo'yilgan. Shunga yo'q, tonirovka bo'lgan. Gazimiz o'rtoqlar bor, 65 talik, 4 ta yumshoq balonlargacha qo'yib qo'yilgan. Mana mashinamizni ortidan ko'rinishi menimcha pol hali yaxshi bo'lsa kerak bular. U timidimi? Ideal. Mana pollarni ko'ringlar. Oho. Mana. Gap bo'lishi mumkin emas. Poli vobshe chotki. Mana mashinamiz salonini qaranglar. Mana bu tomonlarini ham ko'ringlar. Hali zang umuman yaqinlashmadi. Xo'p, bo'ldi. Mashina ishga tayyor, minishga tayyor ekan aka. Pulichi aka, puli. Nechta pul qilib beramiz aka buni? Kelishamiz, 7 ming kam bo'ldi-yam aka. Xo'p, 7 kilogacha hech qanday ishlanmadi. O'shaning uchun qimmatroq aytyapmiz, lekin kelishtirib beramiz. Endi oladigan odam ko'rib, yoqtirib, yopishsa, uchishib beramiz. Endi faqat naqdmi aka bu? Naqdmi? Variant yo'q-a? Variant yo'q. Yetmay qolsa bir 10-15 kunga iloji bor-a? Dokument o'zimda, general olganman. Aha, muammo bo'lmaydi. Shayda bitadi dokument. Tinchlikka misol qayerda qog'ozim borizim bor shart emas. Xo'p, naqd puli borlar. Qancha atrofida bitib qoladi? Bozor bo'lmadimi hali buni? Endi so'rab turishibdi aka endi. 6.5 ming ham qilishdi, 6300 ham, 400 ham, 500 ham qilishdi. Demak, 6.5 ga ham bermadingiz? Bermadim, bermadim. Xo'p, demak, qo'shganga beramiz. Muchilga yaqinmi aka? 6.5 bilan 7 orasida bitar ekanda. Oladigan odamga bog'liqda aka. Ma'qul kelib qolsa odam yuz issiqu, bir-biriga to'g'ri kelib qolsa berib yuboramiz. Bo'ldi, ana o'rtoqlar endi uyog'ini kelasizlar ustangiz bilan yaxshilab tekshirib, ko'rib, tepasida turib mana akani qo'lini ushlab mahkam baraka qilib olaverishadi aka. Telefon nomer shu yozib qo'yganingizmi? Bo'ldi. Mana shu bo'ldi do'stlar, mana shu nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. 2019 96 000 yo'l yurgan top toza. Mana shu nomerlar mana. Bo'ldi aka, bozorni bersa, dog'olasa telefon qilishadi aka. Do'stlar, mana navbatdagi 2017 164 000 yo'l yurgan kraskasi toza variantidan ko'rsatib o'tamiz. Aka, petnor rehtovka ham yo'qmi? Top toza. Bemalol xohlagan ustasini olib kelib tekshirib tura oladi aka. Uyatirib qo'ymaydimi?
bo'ldi. Do'stlar mana bitta mana shu holatini ko'rsatib qo'y, balonlari o'rtoqlar. Mana salonlarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Xo'p, bitta lilolik qolamiz ekan. Ko'rigi bor. Bitta chexolam taqvasaylik. Yaxshi bo'ladi o'rtoqlar. 164 000 yo'l yurgan mana orqa salonlarimiz. Xo'p. Tanirovka ham bitta urib olamiz ekan do'stlar. Tanirovka qo'ysanglar, mashina yana ham ochiladi-da. Xo'p, pollarni ko'ringlar, mana pollarni ham chiroyli qilib mana ochib qo'yishdi. Mana shu yerda ozgina zanglagan joy ko'zim tushib qoldi. Mana. Mana shu joydan zanglar ekan Damas ko'proq asosan yonidan. Mana bu tomonlarni ko'ringlar. Mana bu tomonlarda mana choklariga e'tibor beringlar o'rtoqlar mana. Mana choklar. Ha? Mana bu tomonlari. Xullas, mana mashinamiz uning ko'rinishi. Demak, menimcha mashinada hech kamchilik yo'q. Endi o'sha aytib o'tgandek, bitta tonirovka, mana chexol, yelo'ni. Aka, puli nechta pul bo'ladi? 6,5 ming yani. 6,5 ming? Faqat naqdmi? Yarimini bersa? 3 ming puli bor ham bemalol telefon qilaversin ekanda demak, aka. Qolgan necha oygacha qilib bera olamiz? 2 oyga beramiz. Uzog'i 2 oyga. O'rtoqlar mana 3 ming puli borlar ham bemalol aloqaga chiqib o'rasizlar. Qolganini 2 oygacha variantga ham qilib beraveraman deyapti. Naqqa oltidan tushamizmi aka? Qancha beradi? 5,5. 5,5 atrofida kelishtirib beriladi. Faqat hujjatdan muammo kamchilik bo'lmaydi. General. Aha. General oformlanib bo'ladi aka. Bo'ldi. Ana o'rtoqlar 2017 160 4000 yo'l yurgan toza variant. 3000 puli borga ham mana aloqaga chiqib o'rakansiz. Telefon nomerchi nechchi bu? 94 lik. 079 079 0003 0003 raqamiga do'stlar bemalol mana Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim sizlar. Sizlarga chiroyli narxlarda qilib beriladi aka. Bo'ldi ana. Bizning kanalda aytib chiqsanglar, skidka ham qilib beraman deyapti. 15 so'raganlarga. Xo'p, 117 000 yo'l yurgan kraska qanaqa? Toza kraskasi. Toza, petnoy rektaki yo'q. Motor karabka mus. 117 000 yurgan avayaga jim. Jim, hali ochilmagan. Yo'q, bo'ldi, o'rtoqlar. Hali kulish tegmagan do'stlar. Bu o'sha aqdan kelgan ekan bu yerma. Xo'p, bo'ldi. Do'stlar, mana ko'ringlarchi, bitta salonlarni bir qisqacha ko'rsatib o'tib ketay. Lerolin chexollari bor ekan do'stlar buni mana. Yurgani 117 000 yo'l ko'rsatyapti. Tepa patologlarimiz, chexollarimiz, apshipkalarimizgacha bo'lgan chiroyli. Tanirovka bor o'rtoqlar. Shunga yo'q. Gazimiz bor 65 talik temir. Pollarini ko'rib qo'yaylikchi. Pol yaxshi ekanmi, tog'a? To'g'ri. Pollari yaxshi, zanglagan. Yo'q. Haligacha o'ylari yo'q. Xo'p. Choklarimiz o'rni-o'rnida turibdi. Mana. Yaxshi, mashinamiz mana qiziqqanlar bo'lsa, hozir buni ham narxini bilamiz. Aka, nechi pul deymiz buni? Bilmadim. 6000? Kami bor. Shuni bersa qilib beraveradi 2 oygacha. Ana o'rtoqlar 3000 puli borga buni ham mana 2 oygacha variantga qilib beraveramiz. Xo'p, naqqa bu ham 6dan tushib beramiz. 5,5 atrofida kelishtirib beriladi. Ana o'rtoqlar qiziqqanlar bo'lsa, bitta o'sha nomermi? Bitta o'sha nomer. Qaytarib yuboringlar o'sha nomerda. 94 lik. 94 lik. 079 079 0003. 0003 ha. Do'stlar, shu nomerlarga bemalol o'sha aytib o'tganimizdek, Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga o'sha skidka bonuslari bilan chiroyli narxlarda qilib beriladi. Xo'p. Akalar sotildimi? Sotildi. Nechi pul bo'ldi? 5100. 5100ga nechi yil? 12-yil. Qancha yurgan? 400 000. Kraska? 10% bor. 10%. Qullo bo'lsa. Ha? O'shaganda. Qullo bo'lsa, aka, yaxshi kunlarga minglar. Zo'r. Ana o'rtoqlar. Bozor boshlandi Namangan mashina bozorida. O'sha mana sotilgan mashinalarni sekin chiqib ketyapti. Xo'p. Aka, yili nechi dedingiz? 18-ga 19 dedingizmi? Damazi. 18-ga 19 ha? Ha. Xo'p, qancha yurdi bu? 160 000. 160 000 yurgan. Petnoy rektovka? Yo'q. Top toza. Perla merla qilingan tegizilgan 3% kraskasi bor. Ha, 3%. Olagan ustasini olib kelib tekshirib olaveradi aka. Bo'ldi. Hujjatlarda muammo kamchilik bo'lmaydi-da. Bo'ldi. Do'stlar, mana balon holatlari ko'rib turibsizlar. To'rtta yumshoq balon. Mana salonlarini ham apshipkalari zo'ridan bo'lgan ekan aka, gap yo'q. Xo'p, bitta chexol bilan lilolin qolsak bo'ldi ekan. Patologni qaranglar. 18. Gap yo'q. Mana yurgan o'rtoqlar 160 000 yo'l yurgan variantidan. Tonirovkalari bor o'rtoqlar. Xo'p, mana orqalari
İyi, mana pollarni ham bitta ko'rishlar mumkin holati. Pollari ham chutki holatda turibdi. Gap yo'q. Aka, nech pul bu? 6800 deb turibman. Xo'p, 2 ochoqga variantga ham beradi. Ha, 4000 pulni olsa ham bemalol aloqa chiqishaversin demak-a. 5 to'rayga. Ha? Nech kunga chiqaysan aloqa? 5 oygacha. Uzağı 3 ay, ha? Bo'ldi. Uzağı 3 oygacha o'rtoqla mana variantga ham qilib beraveraman deyshap. 4000 pul bo'ldi ham. Aloqachi ko'rsin, naqqa 5 qilyapti. Naqqa 6800 kammi bu? Kelishamiz. 6-6.5 atrofida kelishtirib beriladi, aka. Bo'ldi. Hujjatda muammo yo'q. Telefon nomer, aka. 93 kodi bilan 943 10 00 raqamiga bemalol aloqa chiqarsa, Oybek uskanani ko'rib chiqdim deganlar aka, so'rovnomalarda qilib beriladi aka. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar mana 18 ga 19 ishda 160 mingmi, shunaqa adashmasam, shunaqa yo'l yurgan. O'rtoqlar mana 19 so'raganlarga 162 ming yo'l yurgan. Kraskasi qanaqa aka buni? Ha, ikkita petnosi bor. Xo'p, bo'ldi. Motor korobkalar hali ochilmagan bo'lsa kerak, ha? Xo'sh. Balonlar, do'stlar, ko'rib turibsizlar, to'rtta yumshoq balonlar qo'yilibdi. Salonlarni ko'ringlar. Chexol, lelolin, kovrik. Mana yurgani 162 ming yo'l yurgan. Mana patologlarimizgacha mana obshipkalar qilib chiroyli qilib qo'yibdi. Minishga tayyor ekan. Tonirovkalari ham ko'ringlar. Gazimiz bor o'rtoqlar mana. Xo'p, pollarni ko'ringlar o'rtoqlar mana. Choklarimizga e'tibor beramiz bo'lsa mana. Xo'p, hamma yoq bor ekan, damkrat, kuluch ko'rib turganlaringdek. Xo'p, mana shu joylari qilinganmi, yo'qmi? Menimcha endi men ham zo'r tushunmayman, o'rtoqlar u yog'ini usta bilan kelib tekshirib olasizlar. Mana 19. Aka, puliga nech pul bu? 6700 kammi bor ekan. 6700 dollar kamaytirib beramiz. Faqat naqd. Naqdga. Variant yo'qmi? Barterchi? Barter. Barter bor, Damaskga ekan. Damaskga barter bor. Yili eskiroq bo'lsa ham bo'laveradimi? Bo'laveradi. Damas bolalar bo'lsa, yangilab olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bemalol mana barterga ham kelsa bo'ladi. Xo'p. Naqdga qancha bir? 6-6.5 orasi ketadimi? 6-6.5? Ha. Kelishtirib beraylik. 6 ga bo'lmaydimi obodan? Naqdga bitta desa nechga? Qo'shamizmi? Bo'l, 6 ga qo'shganga beramiz, ha? Hujjatlardan muammo, kamchilik yo'q. Generalni afarmlini bo'ladi, ha? Afarmlini bo'ladi. Afarmlini bo'ladi. Bo'l, telefon nomer bering. 33lik. 174. 1998. Ha, shu yozilgan, o'shangami? O'shani bitta ko'rsatib qo'y, dursa mabodo mana ma'qul kelsa, mana shu nomerlarga ham murojaat qilaverasizlar. 19 o'rtoqlar, ikkita petnosi bor deyishdi, bega tozaq deb yozib qo'yishdi. Mana shu nomerlarga murojaat qilaverasiz. Albatta, Oybek iskanani ko'rib chiqdim desangizda, sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Mana qiziqqanlarga. O'rtoqlar 2014 386 ming yo'l yurgan. Do'stlar, mana Damas ikkilarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi keladigan bo'lsak, mana shu eshikda dedingizmi? Mana shu eshik bilan orqa kirilodi, mana shu yerda kraskasi bor deyishdi. Qolgan joylari toza. Motor korobka muslari yaxshimi? Mosta 60dan keyin ozmas ovozi bor ekan o'rtoqlar, mana choklari. Delolin ko'rik. Mana chexollarimiz. Qani 386 ming yo'l yurgan. Mana chexol holatlari, salonlari. Xo'p, mana balonimizning holati. Ko'rasiz, xo'p. Shumka bo'lgan ekan-a. Shumka bo'lgan o'rtoqlar, mana ortidan bagajni ochingchi, polni ham bir ko'rib qo'yaylik. Bagajini. Xo'p, bu yoqlarda kraskasi yo'q-a? Topdingiz, ha? Mana shu ikki tomon kirilar ustida bor. Ha, ikki tomon kirilar ustida. Ustida bor, ashyo tomon, chap tomon, oldi eshigida. Eshigida bor. Qolgan yog'i toza. Qolgan yog'i yo'q. Toza. Hadoylari ham yaxshimi? Hadoylari zo'r. Motor, korobka, hadoy jam. Ashyo zadnomasi 60 dan keyin o'zimiz ovozi bor. Ha, bo'ldi. Qolgan yog'lari zo'r. Dokument tomon mosi yo'q. Tushmadimi, kal? Ha, kalit energiya mashinada qolib ketib qoldi bu bagajda. Ha. Bo'ldi. Xo'p, narxi nech pul? Okey, naqqa 4800 puli borga beraveramiz. Naqqa 4800. Bu oxiri taqilgani. Variant yo'qmi, ehtiyot? Yo'q. Misol uchun bir 2003 ming puli bor. Yo'q. 1-2 oyda qilib beraman deganga. 4800. Faqat naqd, bittadan sanashga. Bo'lsa faqat naqd puli borlar aloqa chiqarsa, mana
oxiri taqalgan, undan 1 so'm kami yo'q do'stlar. Shu bo'ladigan narsa, men aka bilan video olmasdan oldin gaplashdik. Shu bo'ladigan oxir 4800 bo'lsa beraman siz obunachilaringizga deysizlar. Telefon nomer 88lik 88lik 251 31 01 raqamiga do'stlar bemalol mana aloqaga chiqaverasizlar. O'rtoqlar, mana navbatdagi Damas'larimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. 2017-yilda ishlab chiqarilgan 222 km ko'rdingmi? 222000 km yo'l yurgan o'rtoqlar, mana mashinamizning kraskasi toza deyapti. Endi petno reft, petno reftov kelar ham yo'q aka? Petno bormi yo? Mana qirg'a oladi o'rtoqlar, mana yerda ozmoz ishlangan joyi bor, lekin unaqa udar kaltaklar yo'q. Bemalol tekshirib olaverasizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, lelolin mana chexollari o'rtoqlar, mana yurgani 222 ming ko'rsatyapti. Patologni qaranglar. Yap yo'qmi? Qoyil patologni poplab qo'yishibdi. Chiroyli mana ko'riklardan tashab qo'yilgan, tanirkalar bo'lgan. Ni gazimiz bor o'rtoqlar. Xo'p, mana ortidan umumiy ko'rinishi zadni kameralarimizgacha bor ekan. Mana shu yerda ozgina zanglagan joyda bor ekan. Xo'p. Video registratorlargacha bor ekan aka. Mana umumiy ko'rinishi o'rtoqlar, mashinani qaranglar, chiroyli qilib tayyor qilib qo'yishdi. Olasizlar, minasizlar. Xo'p, motor korobka bo'lsa, shu yo'q, pultlargacha bor. Xo'p, bo'ldi aka. Nech bildingiz buni? Narxini? 6000 bo'lishi taqalgan, a? Bozorga shu o'rtoqlar 6500 kam bor deb narx aytishyapti. Bo'ladigan aytganga taqalgan desam, oxiri meni siz obunachilaringizga 6000 dollar naqd bitida sanayman degan obunachilaringiz bo'lsa, mana berib yuboraman. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Generalniy farmerina bo'laveradi deyapti. Telefon raqam aka? 93 93 903 17 17 77. Variant barter yo'q aka. Faqat naqd puli bor, aloqaga chiqasizlar. O'rtoqlar, mana tayyordan so'raganlarga 22 93 ming yo'l yurgan kraskasi top tozasi ekan o'rtoqlar. Petnur rektovkalari ham yo'q. Xohlagan ustasini olib kel. Ha, rektovkasi bormi? Ozgina joyda bor ekan. Endi u yog'ini o'rtoqlar ustangiz bilan kelib tekshirib olsa, mashinada 1 so'm rasxod yo'q. Tayyor qilib qo'yganmiz deyapti bo'lsa, mana ko'ringlarchi. Balonda ko'rib tursizlar, to'rtta yumshoq balon diskalari bilan. Mana salonlarni ham ko'rishinglar mumkin o'rtoqlar. Salonlarni ham ko'ringlar, mana 93 ming yo'l yurgan lelolin ko'rik, bitta chexol taholamiz ekan. Bo'ldi o'rtoqlar. Tanirovkalar. Mana orqa gazlarimizgacha. Bor, bor. Bo'ldi, bo'ldi, mana klientlar. Ha, savdo bo'lyaptimi? Bo'ldi. Hozir mashina shunday bo'ladi. Hozir. 22 o'sha o'rtoqlar, hozir narxini ham bilamiz. Xo'p. Aka, nechi pul dedingiz narxini? Ha. 7.5 ming. Faqat naqdmi? Naqd. Yetmay qolganiga bir 15 kunga 20 kunga iloji bor. Xo'p, qancha bir? 7 atrofida bitadimi? 7 ga o'tsa beramiz. 7 ga bo'lmaydimi, ehtiyot? Bitada sanashga? Qo'shganga beramiz, a? Xo'p. Mobodo bir 5600 puli borga. Bir oyga iloji bor, a? 5600 puli borlar ham bemalol aloqa chiqishi yursin. Hujjatlarda muammo kamchilik yo'q. Bo'ldi. Telefon nomer aka? 93 409 91 11 raqamiga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qolgan kamchiliklarini ustangiz bilan kelib, mashinani yaxshilab tekshirib, keyin mana baraka qilib olishingiz mumkin. Mana do'stlar, tayyordan so'raganlarga. Xo'p, akalar, nima bo'ldi? Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldimi? Endi aka. Endi. Ha, bo'ldi. Xudo xolasa. Hozir bir maslahat qilib turib kelgan. Bo'ldi. Akalar, boz Oybek us kanaldan chiqadi aka. Oybek usdan salom hammaga. Gap yo'q aka. Mayli, bozorlaringni bersin. Xo'p, ketdik. Do'stlar, ketdik. Mana bu tomonda bozor, mana bu davom etmoqda do'stlar, davom. Bozor juda qizg'in. Hop. Nech ko'rmadik o'rtoqlar? Men ham esimga chiqib qolyapti.
17 ko'rdik. Xo'p, 16 ko'rmadikmi? 16 yo'q. Menimcha 16 men ham ko'rmadim. Nechta bu? 20 ga 21 da ham bitta ko'rib ketaylikmi, aka? Aka, olmaysizmi? Sizlardami, aka? Ko'rsa bo'laveradimi? Do'stlar, mana 20 ga 21. Probek 144 000 yo'l yurgan kraskasi. Toza deb yozib qo'yibdi. Do'stlar, mana. Telefon nomeri, mana shu nomerlarga aloqa qilish xolosa ma'qul kelsa, hozir qolgan ma'lumotlarni ham so'raylik-chi, qiziqqanlarga. Mana. Xo'sh. Balonlari eskirib qopti oldimi? Qishiga yangilab olamiz ekan. Mana yurgani 144 000 yo'l ko'rsatyapti o'rtoqlar. Lela olinchi hol. Mana holatlari. Orqa sidinalarimiz ham bo'lishi kerak menimcha. Orqa sidinalari ham bor aka? Yo'qmi? Ha, orqa sidinasi yo'q ekan. Nech bildiyapsiz? 7000? Kamaytirib beramiz. Gazlar o'rnagan-a? Gazlari bor o'rtoqlar. Faqat naqdmi? Variant yo'q-a? Xo'p. Qancha atrofda bitpola? Bozor bo'lmadimi hali? 6100 ga bermadingiz. 6 bilan 6.5 orasida bitib qoladimi aka? Kelsa bo'ladi. Hujjatlardan bo'lmasa kamchilik yo'q. Generalni aforminglar bo'ladimi? Yo'q, sizlarga aforming. Aformingni-na? Bo'ldi. Telefon raqam aka? 93. 93-lik? 212. 16.96. Bo'ldi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'rtoqlar 24 so'raganlarga mana tayyor variantidan ko'rsatib o'tamiz. Aka, necha kilometr yurdi bu? 7000 yo'l yurgan tayyor chexol, polik, to'tta yumshoq balon gazlarigacha qo'yib qo'yilgan. Oladi, minadi, bir so'm rasxati yo'q, ha? Do'stlar, mana ko'ringlarchi, 24 7000 km yo'l yuribdi. Qiziqqanlarga mana. Xo'p, Lili o'lin ko'rik, mana chexollarda ham patologlarimizgacha yumshoqidan bo'lgan ekan. Gap yo'q. Mana yurgan o'rtoqlar. Ha, yaxshi. Gaz baloni 2024 metan qo'yildi. 2024 gaz balonni ham yangi bosishgan o'rtoqlar mana. Qiziqqanlarga. Xo'p, bo'ldi. Nech pul aka endi narxi buni? 8500. 8500 kami bor deyapsiz siz. 8100 naqd bo'ldimi aka? Ha, naqdga bermadingiz. Qo'shganga beramiz, ha? Mujilga yaqinmi aka? Oz qoldi. Bo'ldi, o'rtoqlarcha qo'shganga mana berib yuboraman deb turishibdi. Hujjatlardan muammo yo'q. Generalni aformelini. Bo'ldi, notarista pulini berishaveradi deyapti. Telefon nomer aka? 33lik 944 44 34, ha? Bemalol shu nomerlarga do'stlar, mana 24 7000 km yo'lga tayyor variantidan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Bo'ldi. Mana o'rtoqlar, obunachilarimiz. Hormang. Bunda kuzatyapmiz. Bunda ko'rib mana keldik. Gap yo'q, akalar, charchamanglar. Qalay narx-navolar aka? Yaxshi, tanjoning sog' bo'lsin. Yaxshimi? Yaxshi, ko'z tegmasin. Gap yo'q, aka, charchamanglar, tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Xo'p, aka.